Assalomu alaykum, intimoqda xabarlarning kechki soni va uni sizlar bilan men Hurmatoy Nurmatova tanishtiraman. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Qirg'iziston Rossiya taraqqiyot fondi kichik tadbirkorlikni qo'llaydi. Dehqonlarga imtiyozli nasiya bilan qishloq xo'jaligi texnikalarini lizingga beradi. Qorasuv rayonida sil kasalligi ko'paymoqda. Batkenning Dobo qishlog'ida elektr simyog'ochlari xavfli holatda. O'shda issiqlik berish to'xtatildi, hozircha faqatgina shahar tug'ruxonasi isitiladi. O'sh oblastidagi veterinar shifokorlarga mototsikllar berildi, shuningdek veterinar uskunalar ham topshirildi. Qalin qor sababli yuzaga kelgan vaziyat tufayli favqulodda holatlar ministri Qubatbek Boronov Aqsay hududidagi jo'nab ketdi. Ministerlikning so'nggi ma'lumotiga ko'ra qishloqqa 6 mashina ozuqa yetkazildi, qolganlari yo'lda kelmoqda. Eslatib o'tsak, bir hafta avval Oqsoy hududiga boruvchi To'rg'art, Ko'qqiya, Qinda yo'liga qalin qor yog'ib, yo'lni to'sib qolgan. Shu sababli hayvonlarning ozuqasi tugab, cho'ponlar va mahalliy yashovchilar og'ir vaziyatda qolishganini xabarlashgan. 21 martda favqulodda holatlar ministrligi To'rg'art, Ko'qqiya yo'lining 79 chaqirimini qordan tozalaganini bildirib, avtoyo'lning qolgan qismlarida ham tozalash ishlari bormoqda. Qirg'iz-Rus taraqqiyot fondi kichik tadbirkorlikni qo'llaydi. Bu yil olma ko'chatini ekkan dehqonlarga 7 yilga 2 yillik imtiyozli muddat bilan nasiya beradi. Nasiyani so'm bilan olsa, ustamasi 12% AQSh dollarida esa 5% bilan beriladi. Buning uchun fond banklar bilan so'zlashuvlar olib borib, tadbirkorlar uchun qulay sharoitlar yaratmoqda. Hozirda fond bevosita 25 loyiha ustida ishlab, dehqonlarning istagini bajarishga kirishgan. Chuyobasidagi qum shag'al chiqaruvchi joydagi sharoitlar yaxshilangan. Unda bir kunda 1000 tonnadan ortiq mahsulot chiqarilib, Bishkek va Chuy hududlarida sotiladi. O'tgan yilda tadbirkor Nurdin Abjalbekov Qirg'iziston-Rossiya taraqqiyot jamg'armasidan 20 million so'm kreditni 12% ustama bilan olib ish boshlagan. Unga Xitoydan tosh maydalovchi uskuna olib, hozirda xodimlar soni 20 ga yetgan. Мы производим щебень, отсев, оптимальный. Фонддан алган каражат менен иштин көлөмүн үч эсеге жогорулаттым. Бизден чыккан кум шагылдын кардары көп. Бир облус жана бир шаарды төлөөгө кудуретибиз жетет. Учурда жол оңдогон ишкерлер менен иштеп, жумуштун көзүн таптык десек болот. Qirg'iziston Rossiya taraqqiyot jamg'armasining ishi yaxshi natija ko'rsatib, hozirda olma ko'chatlarini ekkan dehqonlarga 2 yillik to'lovdan bo'shatib, 7 yilga nasiya beradi. Buning uchun banklar bilan maxsus shartnoma tuzilib, ish yakunlanish arafasida. Maqsadda kichik tadbirkorlarni qo'llab, dehqonlarni bahorgi dala ishlari, texnikalar bilan ta'minlash. Hozir mana olma o'stirgunlarga bir produktni chiqardik. Keyingi jumada уже banklarga beramiz. 2 yilga kanikul bo'ladi. Кредит болсо 7 жылга берилет. Ушул продукту мына элге жакшы жеңилрек болот да ушул продукттарды алганда. Jamg'arma talabi oddiy bo'lib, tadbirkor maqsadini va pulni sarflash rejasini aytish kerak. Hujjatlari tayyor bo'lsa, boshqa qiyinchilik bo'lmaydi. Hozirda qurilish va yo'llarni ta'mirlashga beriluvchi kredit muddati 15 yilga uzaytirilib, tadbirkorlarning umidi ishga oshgan. Meva, sabzavot yoki zotdormonlarni yetishtirish uchun kredit muddati 10 yil, undan boshqa loyiha muddati 5 yildan 7 yilgacha. Biz korpusnoy mebeli yazayız da, anan miyakki mebelge, biz buna hazır birinci yolu kadam şiltev atavuz. Endi dehqonlar qishloq xo'jalik texnikalarini mikrokredit kompaniyalardan olsa bo'ladi. Unga ko'ra kredit oluvchilar 12% ustama bilan 7 yilga lizingni to'lab bitish kerak. Jamg'arma bu vaqtgacha jami 685 loyihani qo'llab, undan 25 loyihani to'g'ridan-to'g'ri ta'minlagan. Hozirda Qirg'iziston Rossiya taraqqiyot jamg'armasi kreditni so'm bilan 12%lik, AQSh dollari bilan olsa 5% bilan beradi. Majina Ulug'bekqizi Gulzora Baqayeva, Jembek Sag'inaliyev, Intmaq. O'shning Qorasuv rayonida sil kasalligi xavfli bo'lib qolmoqda. Masalan, joriy yilning yanvar oyida 6 odam kasalxonada davolanib chiqsa, fevral oyida bu ko'rsatkich 18 ga yetgan. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, bunga kasallik to'g'risida yashovchilarning tushunchasi yo'qligi sabab bo'lmoqda. Biroq bu kasallikdan xalos bo'lishning imkoni bor. Buning uchun nima qilish kerak? Navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. O'zini tanishtirishni istamagan bu ayol shu kungacha Rossiyada ishlagan. Biroq bir oy avval issig'i ko'tarilib, bir hafta darmoni qurib yotib qoldi. Oqibatda shifokorlarga murojaat qilib, silga chalinganini bilgan. Shu zahotiyoq Qorasuv rayonidagi silga qarshi kurashish markazida davolanmoqda.
келгенде анан башкача элестеттим мен туберкулез деп. Анан бул жерден стой чечип калды. Азыр Кудайга шүгүр, чыгышы бар жакшы, слоя да жакшы. Hozirda Qorasuv rayonining silga qarshi kasalxonasida bu ayoldan tashqari 38 bemor davolanmoqda. Ularning 10 ga yaqini surunkali kasallikka chalingan. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, bu kabilarning organizmi doriga ta'sirchanligini yo'qotadi. Bunga oddiy forma bilan og'riganda be'tibor bo'lib, antibiotiklarni iste'mol qilgani sabab. O'g'li kelib jatgandan keyin 2 jumadan keyin anasi topshiradi. Anasi toza chiqib turgan bo'lsa, dog'i 2 juma turadi. Тапшырат, анасы таза чыга турган болсо, биз аны выпускага даярдап, үйүнө чыгарабыз. Ачынарлысы, сыл тогрусунда фукараларда түшүнчө жок. Базылар болсо туберкулёзну хафлий кесаллик катары хисаплап, өз вактында даваланыштан баш тартышат. Бундай этиборсуздук дардын күчөйтүп, башкаларга хам юкушуга сабап болот. Бирок сылдан толук халас болуш мүмкүн. Факат иммунитетти мустахкамлап, витаминдерге бай махсулотторду истемол кылыш лазым. Бул кургак учукта диета кармабайт. Диета кармабаш керек болгону ошол таза абада көбүрөөк жүрүш керек, анан коомдуу жайларда азыраак басыш керек. Бүгүн чегерасыз шифокорлор ташкилотунун жанубий худут боюнча вакиллери Карасуу району аholisiga бу кабы маалыматтарды жеткизди. Мазкур тадбир сылдан халос болабыз деген акция жараянда болуп, унда фукаролор кесалликнин келип чыгышы алдын алыш боюнча түшүнчөлөрүн алышты. Такитлеп болсок, туберкулёз хава аркылуу юкадыган кесаллик. У узак вакытгача жөтөл менен оддий грипп кабы башланады. That means that биз элдерге кургак учуктан айыкса болот деп айтып атабыз. Адам бул үйлдө тууралуу көбүрөөк билсе түшүнүк алат. Ошондой эле медициналык кароодон өтүп тургула дейт элек. Акцияда кесаллик тогрусунда колдонмалар хам таркатылып, мутахассислар менен савол-жоопулар болду. Эслатып өтсөк, жыл сайын 24 март силге каршы күрөшүш күнү катары нишонланып келинет. Умида Мирзабаева, Нуржамал Баргабаева, Арген Калыбек уулу ынтымак. Ош областы боюнча умумий сил кесаллигиге чалынганлардын саны жылдан жылга камайганы сезилади. 2015-жылы 1317 адам бу кесаллик менен оорусса, 2016-жылда 1219 адам жабырланган. Баткен, Жалал-Обад областыларында халат кандай? Куюдагы инфографикада көрөсүз. Ош областыда силге чалынганлардын саны 2015-жылда 1317 киши болсо, 2016-жылга келип, мазкур көрсөткүч 1219га жеткен. Унун ичинде катта жаштагылар 2015-жылы 1135, 2016-жылы 1068, өсмүрлөр 2015-жылы 51, 2016-жылы 54, балалар 2015-жылы 131, 2016-жылы 97. 2016-жылда болсо Ош областынын районунда силге чалынганлар саны. Карасуу районунда 353 адам, Өзген районунда 302, Ноокат районунда 159, Каракулжада 103, Аравонда 74, Алайда 68, Чоң Алай районунда эсе 9. Жалал-Абад областыда 2015-жылда 1008 киши юктурган болсо, 2016-жылга келип 1111 кишиге жеткен. Катта жаштагылар 2015-жылы 868, 2016-жылда эсе 981 жеткен. Өсмүрлөр 2015-жылы 111, 2016-жылы 102, балалар 2015-жылы 29, 2016-жылда эсе 28 жеткен. 2015-жылда Жалал-Абад областыда 2 бала сил менингитиден вафат эткен. Баткен областы боюнча туберкулёзге чалынганлардын саны 2015-жылда 378 кишиге жеткен болсо, 2016-жылга келип мазкур сан 360-ны көрсөткөн. Ундан катта жаштагылар 2015-жылы 354, 2016-жылда 334. Өсмүрлөр 2015-жылы 10, 2016-жылда 12, балалар эсе 2015-жылы 14, 2016-жылда хам 14 болгон. Ошто бүгүндөн башлап ысыклык бериш токтотулуп, биргина шаар тууруканасын ысытыш давам этирилди. Бу 2016-2017 жылдагы ысыклык маусуму якунланганлыгына баалуу. Энди ысыклык менен таминлоочу объекттердин 2017-2018 жылга карата тайярлаш иштери башланады. Агар хава харарати 5 күн давамында 8 даражадан пастлап кетсе, кайтадан ысыклык берилди. Такидлеп болсок, кыш маусумунда ысыклык Ош шаарында 24 октябрда берила башлаган. Былтыркы караганда быйыл кыш оор болду, өзүңүздөргө белгилүү болгондой. Быйылкы жылы биз соц объектилерге 156 күн жылылык бердик, ал эми жалпы элдерге 151 күн жылылык менен камсыздык.
muhojirlarga davlat yordam beradi. Buni prezident Almazbek Atambayev davlat muhojirlik xizmat raisi Medetbek Aydaraliyev bilan uchrashgan vaqtida bildirdi. Medetbek Aydaraliyev prezidentga chet davlatda birinchi navbatda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirgan davlatlarda ishlayotgan qirg'izistonliklarga qo'llov ko'rsatish ishlari bo'yicha ma'lumot berdi. Davlat rahbari mehnat muhojirlarini ijtimoiy muammolarini hal qilishda ülke qo'llovini his qilib o'z huquqlari va majburiyatlarini bilishi kerakligini ta'kidladi. Hukumat rahbarlarini to'g'ridan to'g'ri saylash bo'yicha qonun loyihasi Botken shahrida jamiyat muhokamasiga qo'yildi. Yig'inga jo'g'ri kengash deputatlari, mahalliy o'z-o'zini boshqarish organlari va fuqarolik jamiyati vakillari taklif etilgan. Unda birinchi o'qishda ma'qullangan qonun loyihasining ta'sirlari muhokama qilindi. Eslatib o'tsak, taklif etilgan qonun loyihasida qishloq hukumat rahbarlarini aholi to'g'ridan to'g'ri saylashi va ularning muddati 5 yilga uzaytirilishida o'zgartirishlar kiritilgan. Жаңы мыйзам долбоорунда парламенттен биринчи окуудан өттү. Азыр Баткен областында мына парламент окуу өткөзүп атабыз, элге түшүндүрүү, алардын сунуштарын көрөйүн деп туруп. Бул мыйзам долбоорунда айыл өкмөтүнүн башчыларын келечекте мындан кийин 19-20 жылдарда кийинки шайлоолордо эл шайласын деп түш шайлоо болсун деп киргизип атабыз. Jalolobod shahridagi Manas ochiq hissadorlik jamiyatiga qarashli avtobekatning sobiq haydovchilari o'z ulushlarini olisha olmayapti. Ular jamiyatni saqlab qolish uchun aksiyalarini berishgan, biroq 23 yildan beri hech qanday ulush olishmagan. Buni o'z manfaatlari himoya qilinmayotgan xodimlar aytishdi. Biroq yuqoridagi so'zlarni avtobekatning hozirgi rahbari inkor qilmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, avtobaza vaqtida ko'pchilik aksiyalarni sotib olib, hozir qonun doirasida ishlamoqda. Ikki tomonning fikrini muxbirimiz tinglab qaytgan. Mamatkerim Isayev yo'lovchilarga xizmat ko'rsatgan avtobekatda 40 yil ishlagan. 1993 yilda xususiylashtirishga berilgan jamiyatni saqlab qolish maqsadida 1500 ga yaqin xodimlar ulushini to'plab Manas ochiq hissadorlik jamiyati tuzilgan. Oradan 28 yil o'tib, Mamatkerim Isayev o'z ulushini oldirib yuborib, ishlagan hujjatlarini to'play olmay nafaqaga chiqishga qiynalmoqda. Sotsfond o'sha to'lab turgandan biz ana o'shani orqali pensiya chiqatganmiz. Bular anı kılıp aytadı. Şu pensiya çıkalıp aytadı da. Men hazır 40 yıl stajım var. Sosfondqa akça tölebeysen al bul dep 9 yıl staj berdi. Mamatkerim Isayev kabi norozilik bildirgan haydovchilar matbuot anjumanini o'tkazishdi. O'sha vaqtda ishxonaning ko'pchilik hissalari sotuvga qo'yilib, minglab ishchiga bo'lishtirilgan. Norozi bo'layotganlar ularni ishxona rahbariyati yillik yig'inlarga chaqirmay, hattoki 20 yildan ortiq vaqtdan beri ularga beriluvchi to'lovlarni bermayotganligini aytishdi. Dividend degan bu 4 hafta parlamentga tushib bir foyda. O'shuni aksionerlarga bo'lib beradi. 10 so'm bo'ladi, 5 so'm bo'ladi, bo'lib beradi. Norozi bo'lganlar maslahatni ko'rib chiqishni iltimos qilib, tegishli tomonlarga va huquq himoyachilariga murojaat qilishgan, lekin undan yaxshi natija chiqmagan. Manas ochiq hissadorlik jamiyatida o'z vaqtida 1500 ga yaqin hissador bo'lsa, hozirda 400 ga yaqin hissador bor. Avtobekatning 70% ga egalik qilgan Qaldar Qazaqbayev ayrim hissadorlar noto'g'ri ma'lumotlarni tarqatmoqda deb avvalgi haydovchilarning so'zlarini inkor qildi. Прибылды бұнда кімді қанша процент? 0,0001%, 0,003%. Құшылды жөнелге бағы емеделі біз бергенділі алып қойған. Құшылыр емеде, мінеге біз алвайыз, мінеге. Андай заманы мес азыр. Тұрат жүріміз керек. Азыр сәрсен башқа заманы болып қалды. Norozi bo'lgan faxriy haydovchilar 13 aprelda mazkur masala bo'yicha avtobazada yig'in o'tkazishni aytishadi. Avtobaza rahbari ularning so'zlarini tinglashga tayyor ekanligini aytdi. Hissadorlik jamiyatiga aylangan avtobazada hozirda 200 ga yaqin kishi ish bilan ta'minlangan, 3 gektar yaqin maydon egallagan yerda xizmat ko'rsatuvchi servislar, kichik do'konlar va oziq-ovqat bozorlari joylashgan. Undan tashqari 10 rayonlar aro va 3 shahar marshrut reyslari bor. Batkenning chegaraga yaqin Dobo qishlog'ida elektr simyog'ochlari xavfli holatda. Aholi o'zi o'rnatib olgan simyog'ochlar eskirib, qulab tushish xavfida. Qishloq tashkil qilinganidan beri talabga javob bergan elektr simyog'ochlari o'rnatilmagan. Muhtojlik sababli yashovchilar eskirganlarni almashtirishadi. Standart simyog'ochlarni o'rnatish bo'yicha mahalliy hukumatga bir necha murojaatnoma yo'llagan. Biroq dotatsiyada turgan Qoraboq qishloq hukumati aholi ehtiyojini bajara olmayapti. Xavfli bo'lgan elektr simyog'ochlari haqida navbatdagi lavhada tanishasiz.
Qorabog' qishloq hukumatidagi Dobo qishlog'ida elektr simyog'ochlarning barchasi yog'ochdan yasalgan. Bu ham aholi ehtiyojiga yarasha mustahkam yasalmay bazor o'rnatib qo'yilgan. Elektr simlari biroz yerdan ko'tarilib, simyog'ochlar shamol bo'lsa qulab tushish xavfida. Reis xodimlari yorug'lik uchun haq olishgani bilan xavfsizlik uchun e'tibor berishmaydi deb arzlanishadi qishloq yashovchilari. 93 yildan tortib shul mana shu ko'rsangiz bo'ladi. Stalvarlarning ahvolini. Shoq-shoqtab tirib, svetning naqchasin, jazg'an aqchasin to'lab o'tamiz. 100 dan ortiq xo'jalik yashagan qishloqqa elektr energiyasi tortilganda yashovchilar muntazam simyog'ochlarni o'rnatishgan, biroq tegishli xizmat shu bo'yicha almashtirmagan. Ilojsiz bo'lgan yashovchilar eskirganlarini yangilab turishni odatga aylantirishgan. Bu ham bir yilga yetmay qulab, simlar uzilib ketgan. Shu bilan birga talabdagi simyog'ochlarning yo'qligi tufayli elektr energiyasining quvvati past. Bunga mahalliy yashovchilar ko'nib qolishgan, biroq inson hayoti uchun xavf tug'iladimi deb qo'rqishadi. Arman da qılıb. Ona yaqda jaspaldar qolup tiya turgan yerler bar. Kamazlar ötüb ana itüzüp ketetat. Mahalliy yashovchilar Qorabog' qishloq hukumatining rahbariyatiga talabga javob beradigan simyog'ochlarni o'rnatib berish bo'yicha bir necha marta murojaat qilishgan. Rasmiy bildiruv tushgan. O'sha oblastida veterinarlarga mototsikllar topshirildi. Ular bu vaqtgacha ot bilan yoki piyoda ishlab yurishgan. Bugun ularning muammosi yengillab, oblastdagi 176 veterinar mototsikllar egasi bo'ldi. Shuningdek, kasbiy buyumlar ham topshirildi. Kalitlarni topshirish marosimini navbatdagi lavhada ko'rasiz. Bugun Oshobasidagi veterinarlar mototsikllarga ega bo'lishdi. Ularning oldi 40 yildan beri mehnat qilib, bu vaqtgacha hayvonlarni davolovchi texnikaning yetishmovchiligi muammo yaratar edi deyishadi. Chindig'imda murun o'sha veterinarlarga qiyin ele olgan jo'jalarni to'g'lorda aralab, jaylalarga borib, ayillarni qidirib, o'shentib ishlashganda, bu endi bizga ayva yaxshi nima bo'ldi? Poddershka bo'ldi-da. Veterinarlarning ko'pchiligi ot Eşek beni müşahit görüşge. Anladım hazırkı mezgilde uçul zaman bak teknikalar ne kamsız bildirgenlerge daha çok rahatsızlık bildireyiz. Az 30 yıl oldu işte gen imgekteki stajga. Yok bunda mamleket tarafından belirlilik oldu yardımlar. Aris tarafından belli atat uçul belirgen teknikal karcatatları yeldin kızmatına işletmeye biz kullanıyoruz da. Jami 176 hayvon shifokorlari mototsikl va veterinar uskunalar bilan ta'minlandi. Ularning har biri 106478 so'mni tashkil qiladi. BD rivojlantirish jamg'armasi tomonidan ta'minlangan Arisning chorvachilik va bozorni rivojlantirish loyihasi asosida amalga oshgan. Kalitlarni Oshobasining rahbari Talaybek Saribashev topshirib, bu ish go'sht va sut mahsulotlarini sifati yaxshilanishiga ta'sir ko'rsatishini ta'kidladi. Jetib turgan yerda jetib Uvağında şu gelgen vaksinalarda şu maldarga sahip şuların den soluğuna kam görsün de sizlerge manda yaşına kay bugün 106 bin sondan aşığırak manda motosikl büt hazırkı zaman bab talapa çöpürgen abarat oynayalarda halk gelip beri odak. Ta'kidlab o'tsak, O'sh obasidagi 214 xususiy veterinar servislar ish olib boradi. Bugun ularning 90% mototsikl va veterinar uskunalar bilan ta'minlandi. Shu bilan birga O'sh obasida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bozorda go'sht va sut mahsulotlarini eksportlashga 80-90% tayyor bo'lib qolganligini obas rahbari ta'kidladi. Majnun Ulug'bekqiz Ajina Do'smbetov va Azam Buzrikov intimaq. O'shda o'tgan yilgiga nisbatan yo'l halokatlarining soni kamaydi. Yil boshidan beri 77 avtotransport hodisasi bo'lsa, unda inson o'limiga olib kelgan holat ro'yxatga olinmagan. Bunday hodisalarning bo'lishiga asosan haydovchilarning yo'l qoidasini bilmasligi va yo'llarni nochorligi sabab deyishadi. Shu sababli O'sh shahar patrul militsiyasi xodimlari yo'l transport halokatlarini oldini olish va bunga yo'l qo'ymaslik maqsadida Targ'ibot 2017 aksiyasini o'tkazishdi. Batafsil navbatdagi lavhada. O'sh oblastida esa yo'l halokatlari ortmoqda. Joriy yilning 2 oyi 16 kun ichida 111 yo'l halokati sodir bo'lib, unda 194 odam jabrlangan. Bunday ko'rinishlarni oldini olish maqsadida patrul militsiya xizmati targ'ibot ishlarini o'tkazdi. Unda militsiyalar oblastning Qorasuv va O'zgan rayonlarida bo'lib, yo'l xavfsizlik qoidalarini saqlashga chaqirishdi. Bu ishga oblastdan ham nazoratchilar jalb qilingan.
O'sha shaharda o'tgan yilning shu vaqtiga nisbatan avtohalokatlarning soni 10 taga ozaygan. Joriy yilning 3 oyida 77 yo'l halokati ro'yxatga olinib, uning 16 tasida o'smirlar ishtirok etgan. Avtohalokatlar yuzaga kelishiga haydovchilarning yo'l qoidalarini aniq bilmasligi sabab bo'lmoqda. Bunga ayrimlar guvohnomani sotib olishi ham ta'sir ko'rsatadi. Go'li pravani sotib olgandan bo'ladi. Mana bizning yo'llarimizdagi sal nimaga javob bermaydi-da standartga. Yamadan qacham deb yaxshini olib bunday ketgan odam Kaçam deyip narkın sözü alışı mümkün. Günü önü şu vaditelge koyu örgen de bol boyut. Onu bir jaktı karaganga bol boyut. İki jakında ten var da günü açı. Ne gizli bizden özünün mentalitimiz başka memleketlere salıştırmalı bizdeki azraq. Undan tashqari avtohalokatga qarama-qarshi yo'lga chiqish, mast holatda mashina boshqarish va yo'llar nochorligi ham ta'sir ko'rsatadi. Yo'l halokatlarini ozaytirish maqsadida patrul militsiya xodimlari targ'ibot va tushuntirish ishlarini olib borishdi. Bizdan qiz mana bu bayg'a tezis o'qib ketdi, o'shunda yelga jayiltib, shahar aymog'ida qancha yo'l qirsi qattaldi, emne sabablardan qattaldi, o'shularni yelga yetkirib tushuntiruv maqsadida o'tadi. Biz uyib yurish o'tkazgan sayin yo'l qirsiqlar azayib o'tadi-da. Bu yil ushbu kunga chein qazo bo'lganlar yo'q. Bizning maqsad yo'l qirsig'ini bo'ltirbo Jana onun astını alıq oldu hesabtiladi. Targ'ibot ishlarini olib borish halokatlarni oldini olishda yaxshi ta'sir ko'rsatadi deyshada nazorat militsiya xodimlari sababi buni ko'rgan haydovchilar oz bo'lsa ham o'ziga to'g'ri qaror chiqaradi deb ishonishadi. Ichki dunyosi ba'zi qo'zg'aladi-da. Bunday narsalarni ko'rganda, chunki конечно, bunday narsani kun sayin emas, yil sayin emas, oy sayin o'tkazib tursa, albatta bu narsa qirsiqdan da sal qo'psizligini saqlab beradi. Shahar hududida yo'l halokatlari ko'payishiga transport vositalarini yil o'tgan sayin ko'payish ham ta'sir ko'rsatmoqda. Ta'kidlab o'tsak, o'sha shaharda 79 ming avtomashina ro'yxatga olingan, lekin tashqaridan kirib chiqqan mashinalarning sonini hisobga olganda, shahar ichida bir kunda 120-130 ming yaqin mashina bo'ladi. Madina Ulug'bekqizi, Gulzada Tursunboyeva, Azam Buzrikov, Intimaq. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. O'tgan sutkada Londonda sodir bo'lgan terakt 5 kishining umriga zomin bo'ldi. Halok bo'lganlar orasida hujum qilgan jinoyatchining o'zi ham bor. U avtomashina bilan bir necha kishini urib, Britaniya parlamentining oldidagi soqchini pichoqlagan. Shundan so'ng hujum qilgan kishi politsiya tomonidan yo'q qilingan. 22 mart kuni Londonda yuz bergan hodisa terakt deb aytildi. Bu hujumda noma'lum shaxs avtomashina bilan Westminster ko'prigida bir qancha odamni bosib ketgan. So'ng Britaniya parlamentining to'siqlarini suzib to'xtagan. Avtomashinadan tushib jinoyatchi navbatchini pichoqlab, imorat hududiga kirishga harakat qilgan, ammo u politsiya tomonidan otib o'ldirildi. Ma'lum bo'lishicha, hujum natijasidan 5 kishi halok bo'lib, 40 ga yaqini og'ir jarohatlar bilan kasalxonaga yetkazildi. Men Xitoydan kelgan turistlar bilan London turali sulashib yotganman. Bir maldali izichi bo'lib ketdi. Jengil avtouna odamlar yurgan yo'l bilan qattiq ildamlikda baratib tur. Bir qancha kishilarni suzib to'xtovoy aidab ketaverdi. Yo'ldan qochib chiqqani yetishib qoldik. Biroq bor ile bat bo'lib ketgandikdan jarohat olganlarda abdan ko'p bo'ldi. Orasida qaza bo'lganlar da bor. Ayni damda hujum qilgan kishining shaxsi aniqlangani aytilmoqda, ammo jamoatga e'lon qilinmadi. Shuningdek, hujumni bironta terror guruhi ham bo'yniga olmadi. Lekin so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, terakt Islom mamlakati terror guruhi tomonidan tashkil etilgan bo'lishi mumkin. O'lkaning kuch tizimlari ham hujumda gumondor shaxs deb 7 kishini qo'lga olganini xabar berishdi. Hodisadan keyin Britaniyaning premyer-ministri Tereza Mey fojiadan halok bo'lganlarning va jabrlanganlarning oilasiga ta'ziya bildirib, jinoyatchini otib o'ldirgan politsiya xodimiga minnatdorchilik bildirdi. Ukrainaning Kharkiv oblastidagi harbiy omborda yong'in chiqib, o'q-dorilar portlamoqda. Bu haqda o'lkaning mudofa ministrligidan bildirishdi. Ma'lum bo'lishicha, Ukrainadagi eng yirik harbiy omborda 138 tonna snaryad saqlangan. Hozirda tilsiz yov sabablari tekshirilmoqda. Yong'in bu yerdagi o'q-dorilarning portlashiga olib kelib, voqea bo'lgan joydan 7 chaqirim uzoqlikka xavfsizlik belgilari o'rnatildi. Yong'in bilan kurashish uchun Ukrainaning temir yo'l stantsiyasidagi o't o'chiruvchilar ham jo'nab ketishgan. Uchuvchisiz uskunalar sferasi kundan-kunga rivojlanib bormoqda. Shu sababli jamoatchilikda dronlar orqali hujum qilinsa qanday himoya qilinadigan choralari qo'llaniladi degan savol tug'iladi. Shu savollarga javob izlagan Kaliforniyaning iSpace Systems kompaniyasi jinoyatchilarning xavfli apparatlarini aniqlovchi dronni ishlab chiqdi. U uchuvchisiz uskunalarni hech qanday zararsiz tuzoqqa tushiradi.
Бул жөн гана колго түшүрүүчү дрон. Аны Калифорниянын Сан-Леандро аймагында сыноодон өткөрүп жатышат. Бул жерде аппаратты иштеп чыгарган компаниянын штаб-квартирасы жайгашкан. Аты айтып тургандай эле бул дрон коркунуч жараткан учкучсуз учактарды кармоо үчүн жасалган. Аппаратка компьютердик система орнотулган. Ал кылмышкердин дронун алыстан байкап, аны колго түшүрүү үчүн аңчылык кыла баштайт. Ал кармаган аппараттар эч жери бузубастан тузакка түшөт. Чынында эле аңчы дронду иштеп чыктык. Эми ал биздин көмөгүбүзсүз эле кылмышкерлердин аппараттарын колго түшүрө алат. Учкучсуз учуучу аппараттар сферасы күн санап өнүгүп баратат. Бул арада көптөгөн мамлекеттерде дрон аркылуу чабуул жасаса, коомчулукту кандай коргойбуз деген суроо жаралып келет. Мына ушул суроолорго жооп иретинде жогоруда айтылган колго түшүрүүчү дрондорду Калифорнияда иштеп чыгышты. Эми ал сыноодон өтүп жакшы натыйжа берсе, дрондор эл көп чогулган жерлердеги аба мейкиндигинен көзөмөл жүргүзүүгө чыгарылмакчы. Бүгүн сиздерге жеткизмокчи болгон хабар ва лавкаларыбыз мына ушулардан иборат. Түнүңүз уктуу өтсүн, хайыр, оман болуңуз.